F50 ni yangi modeldan bitta ukamizga qilib berdik. Buni размер i 40 размер ekan. Xo'p, bundan tashqari yana boshqa narsalar ham oldilar. Ay, bu to'li. Xo'p, bu yoqda bitta butsi mana, bundan tashqari kesilgan кедры, bitta shapka, sharf, перчатка, ikki hamdaqa karbon oldilar. Hozir shularni o'zi 625 ming bo'ldi. Ukam, qalay, sizga yoqdimi? Yoqdi menga. Коробка olib bera olasizmi? A, bo'ldi, коробка muammo emas. Коробка ni, xudo xohlasa, mana bu yerga taxlab qo'yganmiz, chiroyli qilib. Коробка ga solib beramiz ukamga. Xo'p. O'shanda ukam, sizdan, xudo xohlasa, 625 ming bersangiz bo'ldi. Berri, kartada yechib olar ekanmiz. Kimga shunaqa modellar kerak bo'ladigan, Butsi F50 kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Elite Sportga murojaat qilaverasizlar. Ukam, sizga narsalarimiz yoqdimi, qanaqa ekan? Yoqdi, zo'r. Oldin ham kelganmisiz Oldin ham do'konga? kelganman man. Kelgan Bunisini ekanda. olaman man sizdan. Rahmat kattakon. Umringiz uzoq bo'lsin. Kimga murojaat qilishsin? Shu Elite Sportga. Elite Sportga. Hammaga rahmat kattakon, kelib turinglar. Xo'p, 2-yanvardan уже ishlarimizni ham boshlavordik. Bemalol kelaverasizlar.